anlarımız, o gitlere. İmam Zahabiyinin Katta Gunohlar kitabida kelgan navbatdagi gunohning nomi bachchavozlik deb ataladi. Alloh azza va jalla o'zining ulug' kitobida Lut alayhissalom qavmi haqidagi qissani bir necha o'rinda eslatib o'tgan. Jumladan, endi qachonki bizning farmonimiz, ya'ni azobimiz kelganida u joylarni ostin ustun qilib yubordik. Ularning kofirlarning ustiga Parvardigoringiz dargohida belgilab qo'yilgan sopol toshlarni paydarpay yog'dirdik. U joylar bu zolimlardan, ya'ni Makka mushriklaridan yiroq emasdir. Hud surasi 82 hamda 83 oyatlar. Islom ummatining zolimlari ham ularning hunarini takrorlasalar, ular kabi jazolanishlari hech gap emas. Shuning uchun ham payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytgan edilarki, ummatim xususida qo'rqqan narsalarimning eng qo'rqinchlirog'i Lut qavmining amalidir, ya'ni bachchavozlikdir. Ibn Majja rivoyati. Boshqa bir hadis sharifda esa Lut qavmi amalni qilgan kimsani Alloh la'natlasin deb 3 bora takrorlaganlar. Ibn Hibbon rivoyati. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar. Mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka. Mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kelib olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Mo shumora baroy minoksidil megam bilan 3-5 baroy rishan dori giribsa budan. Va shumora metonel omada yamijab girin. Interneti sofsavdo.ru. Yana bir hadisda Lut qavmi amalni qiladigan kimsalarni uchratsangiz, qiluvchini ham, qildiruvchini ham o'ldiringlar deyilgan. Abu Dovud, Tirmiziy, Ibn Majja hamda Bayhaqiy rivoyati. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytgan ekanlar, bachchavozlarni Lut qavmi jazolangani singari qishloqdagi eng baland binodan uloqtiriladi. So'ng ustlaridan tosh yog'diriladi. Alloh taolo payg'ambar Lut alayhissalomning qavmi bilan munozara qilgani haqida xabar berib, shunday deydi: Sizlar butun olamlardan ajrab, hech bir jonzot qilmagan ishni qilib, ayollarga uylanish o'rniga erkaklarga yaqinlashurmisizlar? Va Parvardigoringiz sizlar uchun yaratgan jufti halollaringizni tark qilurmisiz? Yo'q, sizlar haddan oshguvchi qavmdirsizlar. Shuaro surasi 165-166 oyatlar. Sizlar hech bir jonzot qilmaydigan ishni qilib, ya'ni ayollarni qo'yib erkaklarga yaqinlik qilish bilan insoniylik chegarasidan chiqib, hayvon darajasiga tushib qoldinglar. Hattoki hayvon ham bu ishdan jirkanadi. Sizlar hayvonlardan ham tuban yaramas kimsalarsiz. Anbiyo surasining 74-chi oyatida mazmunan shunday so'zlar bor. Yana biz Lutga hikmat va ilm ato etdik va uni nopokliklar qiluvchi bo'lgan qishloq ahlidan najot berdik. Darhaqiqat, ular yomon buzuq qavm edilar. Qishloqlarining nomi Sadum bo'lib, ular Alloh taolo o'z kitobida zikr qilganidek, nopok ishlar bilan mashg'ul bo'lardilar. Ular butun mavjudotlar hech bir jonzot qilmagan ishni qilib, erkaklarning orqasiga yaqinlik qilar va boshqa munkar ishlarni amalga oshirar edilar. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytgan ekanlar, 10 xislat Lut qavmi amallaridandir. Sochni silliq qilib tarash, tugmalarni qadamay yurish, yong'oq otish, mayda tosh otish, kaptar uchirib o'ynash, barmoqlari vositasida hushtak chalish, bo'g'imlarni qirsillatish, izor ya'ni ishtonni uzun qilib sudrab yurish, usti kiyimlar ya'ni chakmonning orqasini kesib yurish, mast qiluvchi ichimliklarni ichishga mukkasidan ketish va erkaklarga yaqinlik qilish. Rivoyat qilishlaricha, 4 toifa odamlar Allohning g'azabiga duchor bo'lgan holda tong orttirib, Allohning qahrini keltirgan holda kunni kech qiladilar. Ular o'zlarini erkaklarga o'xshatuvchi ayollar, o'zlarini ayollarga o'xshatuvchi erkaklar, hayvonga yaqinlik qiluvchi kimsa va erkaklarga yaqinlik qiluvchi kimsa, ya'ni bachavoz. Rivoyat qilishlaricha, agar bir erkak boshqa bir erkakning ustiga chiqsa, Rahmonning arshi Alloh taoloning g'azabidan qo'rqqanidan titrab ketadi. Osmonlar ham yerga qulab tushishiga bir baxya qoladi. Shunda farishtalar osmonning har tarafidan tutib, Qul huvallohu ahadni oxirigacha o'qiydilar.
Natijada Alloh azza va jallaning g'azabi bosiladi. Asarlardan birida kelganki, 7 toifa odamlarga Alloh qiyomat kunida qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Butun olamlar, barcha mavjudotlar bilan birga to'plamaydi va ularni do'zaxga birinchilar qatorida kirgizadi. Agar tavba qilsalar, bu uqubatlardan xalos bo'ladilar. Zero kimki tavba qilsa, Alloh uning tavbasini qabul qiladi. Ular qo'liga aloqa qiluvchi, bachchavozlik qiluvchi va qildiruvchi, mast qiluvchi narsalarga mukkasidan ketgan kimsa, ota-onasiga qo'l ko'taruvchi kimsa, hattoki ular uning dastidan dod deydilar, qo'shnilariga ozor beruvchi kimsa, hattoki uni odamlar la'natlaydilar va qo'shnisining xotini bilan aloqa qiluvchi kimsa. Rivoyat qilishlaricha qiyomat kunida bir toifa odamlar zinodan qo'llari homilador bo'lgan holda tiriladilar. Ular bu dunyoda olatlarini o'ynagan bo'ladilar. Yana bir rivoyatda keladiki, quyidagilar Lut alayhissalom qavmi amallaridandir. Narida o'ynash, kaptar uchirib musobaqa qilish, it urushtirish, qo'chqor suzishtirish, xoroz urushtirish, hammomga lungi kiyimsiz kirish, o'lchov va tarozidan urib qolish. Bu ishlardan birontasini qilgan kimsaga vayil bo'lsin. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytgan ekanlar, agar bachchavoz, ya'ni besoqolboz tavba qilmay o'lsa, batahqiq u qabrida to'ng'izga aylanib qoladi. Payg'ambar alayhisalom aytadilar, erkakka yoki ayolning orqasiga yaqinlik qilgan kimsaga Alloh azza va jalla qaramaydi. Tirmiziy, Nasoiy hamda Ibn Majjo rivoyati. Abu Said Saluki aytgan ekanlarki, yaqinda bu ummatda bachavozlar deb nomlanadigan bir qavm paydo bo'ladi. Ular 3 toifa bo'lib, bir toifasi qaraydigan, boshqa toifasi qo'l ushlaydigan, 3-chi toifasi mana shu ishni qiladigan bo'ladi. Ayol va o'spiringa shahvat bilan qarash zinodir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, odam farzandiga zinodan bo'lgan nasibasi bitilgan bo'lib, va bu nasibasiga shak shubhasiz yetishguchidir. Ikki ko'zning zinosi qarash, ikki quloqning zinosi eshitish, tilning zinosi so'zlash, qo'lning zinosi ushlash, oyoqning zinosi yurib borish, qalb xohlaydi, farj esa buni tasdiqlaydi yoki inkor etadi. Buxoriy va Muslim rivoyati. Shu sababli ham solih zotlar o'spirinlarga qarash, ular bilan aralashib yurish va birga o'tirishdan qattiq saqlanganlar. Hasan ibn Zakvon aytganlarki, boylarning bolalari bilan majlis qurmanglar, birga o'tirmanglar, zero ular bokiralar ko'rinishiga ega bo'lib, ular ayollarga qaraganda fitnakorroqdirlar. Tobeinlardan biri aytgan ekan, mening nazdimda taqvodor yigit uchun chang soladigan yirtqich hayvondan ko'ra huzurida o'tiradigan yosh o'spirin xatarliroq. Ba'zilar erkak kishi o'spirin bilan hech qachon bir joyda tunamasin degan ekanlar. Ayrim ulamolar o'spirinlarni ayollarga qiyos qilib, ular bilan uy, do'kon yoki hammomda xoli qolishni harom deb hisoblaganlar. Zero payg'ambar alayhissalom aytgan ekanlarki, birortangiz mahrami hozir bo'lmagan ayol bilan sira xoli qolmangiz. Muttafaqun alayh. Dar haqiqat, ayrim o'spirinlar ayollardan ham husndorroq bo'lib, bu katta fitna keltirib chiqarishi mumkin. Chunki ayollarga nisbatan qilib bo'lmaydigan yomon ishlarni yosh o'spirinlarga nisbatan amalga oshirish oson. Ayol har holda o'zini himoya qila oladi, buzuqlikni tushunadi. Bolaning esa bu narsalarga ko'p ham aqli yetavermaydi. Sufyon as-Savriy rahimahulloh hammomdaligida oldiga bir xush surat bola kirdi. Shunda u kishi, uni mening oldimdan chiqarib yuboringlar. Uni huzurimdan chiqarib yuboringlar. Zero men har bir ayolning yonida bir shaytonni ko'rsam, har bir bolaning yonida 10 ortiq shaytonni ko'raman dedilar. Bir kishi Imom Ahmad rahimahullohning huzurlariga bir xush surat bola bilan kirdi. Imom undan bu bola senga kim bo'ladi deb so'ragan edilar, u singlimning o'g'li deb javob berdi. Shunda u zot, uni bizning oldimizga boshqa olib kelma va sizlarni tanimaydigan odamlar sen haqingda yomon gumonga bormasliklari uchun u bilan ko'chada birga yurma dedilar. Xabarlarda aytilishicha, nazar zinoning elchisidir. Nazar iblisning zaharli paykonlaridan bir paykon bo'lib, kimki uni Alloh uchun tark etsa, Alloh unga shunday ibodatni beradiki, u qalbida ibodat halovatini tuyadi. Islom ummati qo'li bilan shu nopok ishni qilgan kimsa ham bachchavoz gunohkor ekanligiga ijmo qilgan. Xolid ibn Valid chekka arab yerlarida ayol singari erga tegadigan bir kishini uchratganini Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga xabar qildi. Abu Bakr maslahatlashish uchun payg'ambar alayhissalom ashoblarini to'pladilar.
ular safida Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu ham bo'lib, u kishi bu gunohni faqatgina bir ummat sodir etgan. Alloh ularni qanday jazolaganini o'zingiz yaxshi bilasiz. Uni yoqib yuborish kerak deb o'ylayman dedilar. Payg'ambar alayhisalomning ashablari bu fikrni ma'qulladilar. Abu Bakr uni yoqib yuborishni buyurdilar. Bayhaqiy rivoyati. Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, kimki xohlab o'ziga yaqinlik qilishlariga imkon bersa, Alloh unga ayollar shahvatini tashlaydi va uni qabrida qiyomat kunigacha toshbo'ron qilib haydalgan shaytonga aylantirib qo'yadi. Yaxshi gam inaksida yan sutdim. Ikkoyga ta'sir qildi bunda. Yaxshi, umma yo'g'ish edi soqolim. Hozir soqolingiz umma yo'q-da, hozir bir oyda, mana ikki oyda qanchada bo'ldi hozir? Bir yarim oylar yaxshi bo'ldi. Bir yarim oyda shu holatga keldi. Iloji bo'lsa bundan yaqinroqdan ko'rsatsang.